Allah Ta'ala İsra Suresinin 79. ayeti de merhamet kıladı. Keçesi teheccüd namazı kıl, senge nafile bulur. Şayet ki Rabbin seni makamı mahmudda tiriltirse deydi. Uşbu ayet ile teheccüd namazıga targ'ib qilish Qur'onda kelgani eslatilmoqda. Kechasi bir uxlab turib o'qiladigan namoz teheccüd namozi deb ataladi. Shuningdek, bu namoz qiyom namozi deb ham ataladi. Avval boshda bu namoz vojib bo'lgan. Bir yilchadan keyin vojibligi nasih qilingan. Abu Umama radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizlarga kechaning qiyomi lozimdir. Chunki u sizlardan oldingi solihlarning odatidir. U Rabbingizga qurbatdir. Yomonliklarga kafora Günahlarını qaytaruvchidir dediler. Başka bir rivoyatda u jismdan dardni quvuvchidir ham deyilgan. Tirmizi, Ahmad va Hokim rivoyat qilgan. Nafl namozlarning eng afzali tahajjud hisoblanadi. Chunki bu namoz hamma uxlab yotgan vaqtda o'qilgani uchun riyodan uzoq, ixlosga yaqin bo'ladi.